Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum YouTube foydalanuvchilari. Abror kanal muntazam obunachilari. Hop, Angus buqani zo'ri mana. Tashqariga o'tib ketyapti. Mana desa. Qayt. Chuchamikan. Mana. Yo'rakni boshlab qimmatli obunachilar. Hop, Angus buqamiz. Yosh qanaqa ekan buni? 1.5 yoshini o'tib qoldi. Kurakchi. Fevralda 2 yosh bo'ladi. Fevralda 2 yosh bo'ladi. Kurakchi chiqargan yo'q. Ko'rsatingchi. Tishini. Bog'lovli turganiga ozgina sho'xlik qilyapti. Lekin mol. Hurmat do'stlar. Mana tishi. Kurakchi endi chiqarar ekan. Aka bir 2 choyda chiqarib oladi. Yanvarga chiqarsan ko'pdagi. Ha. Kurakchi chiqargan yo'q, hurmatli obunachilar. Angus buqani tozasidan. Hop, bo'yi qancha? 1.35, 1.40 chiqadi. Molni ko'ringlar, holati o'ta ham ideal. Sifatli mol. Gazi ham hamma yo'q kelgan. Hali molga qo'yganingiz yo'q ekanmi? Yo'q, yo'q. Agar bu mol poliga qo'ysa, yana ham zo'yib ketadi. Yana ham ketib ketadi. Ha, xudo xolasi. Orqalari bitta. Bo'ldi aka, mana kallalarini ko'rsam. Ha, orqalari. Ozgina yem berdim deyapsizmi? Ha, ozgina yemga tushdi, shunga baqvat o'tib ketdi. Ha, baqvat o'tib ketdi. Hop. Endi kurakchi chiqaradi. Narxi nechta pul ekan buni narxi? 22. 22 million so'm kami bor-a? Ozgina kami bor. Kamaytirib berasiz. 22 million so'm, hurmatli obunachilar, kami bor. Shoxma kuydirilgan to'qol variantda. Shox chiqmagan, shox chiqmagan. Zavodskiy. Ha, bu zavodskiy shox. Zavodskiy to'qol sifatli buzuq. Hop. 22 million so'm. Narxini kelishtirib berishadi, kelaverasizlar. Adreslarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumanida. Kelaverasizlar, mana bu qani ko'ringlar tepasini. O'ta ham chiroyli bo'lib. Yaxshi semiryapti. Ishtahalari zo'r aka? Magnum. Ishtahalari yedi ishda sog'lig'iga garantiya beradi. Akamni o'zi doktor, molda hamma litsenziyalari berilgan, emlamalari berilgan. Hop, boqish kerak bo'ldi. Xohlasin nasib yo'lsin, xohlasin bo'lgan. Xudo xohlasa mana kelaverasizlar. 22 million so'm kam bor. Bo'ynilarini qaraman, bo'ynilar. Chiroyli, mavsumlar. Videoga yoqsa like bosib qo'yasizlar, buqani sifatlisiga kelaverasizlar. Narxini kelishtirib berishib olishadi. Mana tepa holatni ko'ringlar. Tozasidan.